Hop, sekinroq kiramiz. Mer, assalomu alaykum. Nimaga meni chaqirgan edingiz? Birorta muammo bo'lib qoldimi? Kraft, kelma. Qarashday qara menga. Xullas, mana bu qo'shnini uyini remont qilish kerak. Xullas, o'shani remont qilsang, normalligina pul beraman. Xullas, tushungan bo'lsang, tushunding. Xullas, bor yo'qol o'shani remont qil. Xullas, o'zing tushunding. Mer bo'lmasam bo'pti. Men ketdim. Ana o'sha uyni remont qilsam pul berasan? Bor yo'qol endi. Xo'p, mayli. Ketdik do'stlar. Ana endi men bu yerni remont qilish kerak ekan. Kreativ ham berib qo'yibdilar. Ana endi sekin asta boshlaymiz. Do'stlar, video juda ham cho'zilib ketdi. Kamida bir 36 minutlik bo'ldi. O'shaning uchun bu videoni mana bu qurganlarimni tezlashtirib yubordim do'stlar. Agar video yoqayotgan bo'lsa, like, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Agarda yana mana shunaqa video xohlasangiz, kommentariyaga albatta yozib qoldiring. Albatta men o'qiyman do'stlar. Bu yerda esa maza qilib ko'rishingiz mumkin. Men sizlarni xalaqit bermayman. Xo'p do'stlar, uyni albatta bitirib bo'ldim. Ana endi bo'lsa tezroq borib, merga aytmasak bo'lmaydi. Hoy, mer. Nima bo'ldi, Kraft, tinchlikmi? Xullas qarang, men ana u uyni bitirib bo'ldim. Ana endi pulimni berasizmi yo bermaysizmi? Uka, beraman. Bu juda ham ko'p-ku, mer. Mayli, ishingga yarasha berdim-da, o'zim ham ko'rdim mana. Mayli, bo'lmasam. Xullas ko'rdingizmi? Ana u yerda. Xullas ko'rdingizmi? Bo'ldi-da, xullas ko'rgan bo'lsangiz men ketdim. O'zingiz bilasiz. Mayli. Sekin asta tushamiz. Va mana do'stlar, sizlarga obzor qilib beraman. Mana bu yerda kim ilgich, nima deyilishini bilmayman o'zbekchasiga. O'zbekchasi o'zi. Hop, mana bu yerda juda ham ko'p narsalar xullas. Zo'r bo'ldi. Ana endi bo'lsa, do'stlar, o'sha survivalga ham o'tdik. Hop, ana endi do'stlar, bu pullarni sanduqqa soqamiz. Notebook nimaga yo'q desanglar, uni sotib yangi kompyuter olmoqchi edim. O'shanga kompyuter hali kelmadi. Mana shu pullarga olaman kompyuterda do'stlar. Juda ham zo'r bo'ldi. Va men ozgina uxlayman. Hammalar oldin xayrlashaman. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan men o'sha Kraft bo'ldim. Agar yana shunaqa videolar chiqishni xohlasangiz, kommentariyada albatta yozib qoldiring va obuna va like tugmachasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin.